Tarixga nazar. Asrning eng mojaroli transferi haqida. 2016-yilda Berlinda tashkil qilingan matbuot anjumanida Figo va Puyol savollarga javob berishar ekan. Bir jurnalist ayol katalon tilida so'zlashni boshlaydi. Odatda men kataloniyalik jurnalistlarning savollariga javob bermayman. Lekin siz uchun istisno qilaman. Chunki chiroyli ayol ekansiz, deydi o'shanda Luis Figo. Bu qisqagina voqeada juda ko'p ma'no va tarix yashiringan. Luisning Realga o'tganiga 16 yil, faoliyatini tugatganiga 7 yil bo'ldi. Ammo u Barcelona matbuoti qanday qilib muxlislarning nafratiga olov sepganini unutmaydi. Oddiy fakt, hatto 2010-yilda ham Kataloniyaning Sport gazetasi navbatdagi sonlardan birini shunday muqova bilan bezadi. Figoning sotqinligiga 10 yil. Tabiki, Figo o'zini bu darajada nafratga loyiq deb hisoblamaydi va bunga asosiy aybdor sifatida matbuotni ko'radi. Shu bilan birga Berlindagi xazil uning doim sovuqqonlikni va xotirjamlikni ham saqlay olganini namoyon etadi. Bu xislat unga juda qiyin qarorlarni qabul qilishda yordam bergan. Barselonadan Realga o'tish, masalan. Birinchi talqin. Kiroq Figoning yaqin do'sti, Real bilan muzokaralarda qatnashgan Paulo Futrining aytishicha, futbolchi umuman bu transfer amalga oshishini istamagan. Futrining talqiniga ko'ra, bularning hammasi Florentino Perisning katta firibgarligi bo'lgan. O'sha paytlarda Real prezidentlik uchun kurashayotgan, ammo yaqqol outsider edi, chunki Realni uzoq tanaffusdan so'ng 2 marta Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibligiga olib kelgan Lorenzo Sanz bosqichma-bosqich klubni rivojlantirib borar, muxlislar ham uni yaxshi ko'rishardi. Shu payt Peris paydo bo'ladi va agar Real prezidenti bo'lsa, Figuni sotib olishga va'da beradi. Bunga ishonish qiyin edi. Tasavvur qiling, kimdir Liverpool prezidentligiga saylanish oldidan Kevin De Bruyne'ni olib kelishga ishontira olarmidi? Ammo Peris futbolchining agenti bilan oldindan gaplashib qo'ygandi. Kelishuv shartiga ko'ra, agar Peris saylovlarda yutqazsa, Figo Barselonada qolib 2 million yevro oladi. Agar Peris yutadigan bo'lsa, futbolchi Realga o'tadi. Real muxlislarni tushunish mumkin. Qani nima bo'larkin degandek ular Perisni qo'llay boshlashdi. Figo va uning agenti ham bir qaraganda to'g'ri qaror qabul qilishgan. Perisning g'alaba qozonishiga ishonish qiyin, osongina 2 million yevro yutib olishi mumkin. Ammo yana bir shart bor, mabodo Peris yutsa-yu, Figo Realga o'tishni istamasa, jarima 35 million yevroni tashkil qiladi. Futbolchi o'z agenti va yuristi bilan shu tomonni o'ylashganiga shubha bor. Xullas, oqibatda Figo da Realga rozi bo'lishdan boshqa chora qolmaydi. Bu o'sha keyinchalik internetda mashhur bo'lgan Latifani eslatib yuboradi. Oddiy yigitni Bill Gatesning kuyoviga aylantirish operatsiyasi haqidagi Latifa. Jahon banki rahbarining oldiga borib, shu yigitni ishga oling. U Bill Gatesning kuyovi deb rozi qilishadi. Gatesning oldiga kelib esa, shu yigitni kuyov qiling. U Jahon bankida ishlaydi, deyishadi. Esladingizmi? Xullas, shu bilan Peris o'z uchun futbol olamiga katta yo'l ochadi va Real balki Santiago Bernabeu'dan keyin tarixdagi eng muvaffaqiyatli prezidentiga ega bo'lgandi. Ikkinchi talqin. 2000-yilning yozi futbol olamidagi eng qizg'in davr. Iyunda bo'lib o'tgan navbatdagi Yevropa chempionati Figoni jahon futbolidagi eng yorqin yulduzlardan biriga aylantirdi. Iyulda esa ham Realda ham Barselonada prezidentlik saylovlariga start berildi. Bu shunchaki tasodif, lekin saylovlarning bir haftalik farq bilan o'tgani ham ajoyib. Bu saylovlarga bir oy oldindan hammasi ravshandek, kim yutishi aniqdek tuyulgandi ham. Barselonada Luis Nunesning 20 yillik davriga yakun yasalayotgandi. U asosiy vazifasini bajardi, ya'ni Barselonani dunyo grandlaridan biriga aylantirdi. Lekin Nunesning siyosati klub maqomiga uncha mos kelmasdi. U doim yuqori maoshlarga qarshi bo'lar, yulduzlardan voz kechardi. Maradona, Ronaldo, Stoichkovning ketishi bunga yaqqol misol. Muhimi, anchadan beri klub Chempionlar Ligasida g'alaba qozona olmay kelayotgandi. Nihoyat Louis van Gaal ham jamoadan zerikkan, jamoa ham murabbiydan charchagandi. Barselona o'ziga yarasha jozibali, hujumkor, shu bilan birga himoya ancha bo'sh. Yillar davomida bu muammo hal bo'lmay kelardi. Klubning yo'nalishi, kelajagi haqida hech kim, hattoki bo'lajak prezident Joan Gapsarda ham aniq fikrlar yo'q edi.
Bu o'tish davri qanchalik qiyin bo'lishini albatta hech kim tasavvur qila olmasdi. Vaqtinchalik prezident va Serra Ferrer, Reksach, Antich kabi vaqtinchalik murabbiylarni eslang. Lekin noaniqlik mavhumlik asr boshida Barselonada hukm surgani rost. Barselonaga nisbatan olsak, Real o'z muammolarga ega bo'lsa-da, yechilishi oson va kelajak uchun aniq rejaga ega bo'lgan klubdagi ta'surot uyg'otardi. Lorenzo Sanz bir yo'nalishda ish olib borar, klub byudjeti bo'shab qolganda o'z pullarini ishlatib ham kerakli xaridlarni amalga oshirardi. U Realning muxlisi edi. Uning davrida Real 2 marta Chempionlar Ligasi g'olibiga aylandi. Peris aralashguncha Madridda barqarorlik bor edi. Perisning rejasi biroz populistik, biroz tentakona va shu bilan birga buyuk edi. Qurilish magnati bo'lgan nomzodda aniq reja bo'lgan yoki bo'lmagani noma'lum. Ammo u muxlislarga murojaat qilar, ularning his tuyg'ular bilan o'ynar edi. Figo Euro 2000 ning eng yorqin yulduzi. O'sha davrda dunyoning eng kuchli 2 futbolchisidan biri. Barselonaning esa vitse-kapitani edi. Peris aynan uni Realga olib kelishga va'da beradi. Klubning qarzlari, qimmat kreditlar, moliyaviy muammolar, Figo futboldagi tajribaning yo'qligi, saylovdagi raqibning obro'si, Figo barcha savollarning javobi, muammolarning yechimi Figo edi. Uning nazarida shu bilan birga Perisning ambitsiyalari faqat Figo bilan cheklanmasligini hali ko'pchilik bilmasdi. Galacticus g'oyasi muallifi Madridda qandaydir buyuk loyihaga poydevor qurayotgandi. Endi agar masalaning emotsional jihatlarini bir chekkaga qo'yib tursak, Luis Figo kelajagi noma'lum bo'lgan va shubha ostida bo'lgan bir klubdan katta loyihani boshlayotgan va uning markazi aynan Figo bo'lishi va'da berilayotgan ikkinchi klubga o'tayotgandi. Chempionlar Ligasini yuta olmagan jamoadan yaqindagina so'nggi 3 yilda 2 marta bu turnirda g'alaba qozongan jamoaga o'tayotgandi. Ajoyib mavsumdan keyin uning maoshini 2 million yevroga oshirishga rozi bo'lmagan Barselonani 6 million taklif qilayotgan Realga almashayotgandi. Shu tomonlar o'ylab ko'rilsa, futbolchi uchun bu transfer ancha mantiqiy va to'g'ri qaror bo'lgan deyish mumkin. Realning prezidentlik saylovlari bir hafta oldin bo'lib o'tdi va bu transferning amalga oshishida muhim ahamiyat kasb etdi. Nunes ketayotgan, Gaspar hali hech narsani aniq bilmas, ma'lum davr klub go'yoki rahbarsiz qolgan, kim bilan muzokara o'tkazishni ham bilish qiyin edi. Balki agar Barselonadagi saylovlar oldinroq amalga oshganda, barchasi boshqacharoq kechishi mumkin bo'lgan. Transferdan so'ng 2000-yilning 21-oktyabrida Camp Nou tribunalari har qachongidan ko'ra ko'proq nafrat bilan to'lib toshadi. Figo Kataloniyaga Real sardori sifatida kelgandi. Luisga qarata xavfli buyumlar uloqtirilgan o'sha mashhur bahs esa 2 yil o'tib bo'lib o'tadi. U Camp Nou'ga birinchi safar kelganda kataloniyalik muxlislar nafratni ifodalashning original uslublarini o'ylab topishmagan va faqat shunchaki xushtakbozlik qilishgandi. Maydondagi futbolchilarning quloqlari tom biti yozgan, Figo butunlay bosim ostida harakat qilgandi. Jarohatlar va diskvalifikatsiya tufayli Figo keyingi 2 klassikoda maydonga tushmaydi va faqat 2000-yil noyabrda Barselonaga qaytadi. Bu vaqtga kelib ham kataloniyaliklarning nafrati so'nmagan, qolaversa muxlislar o'z hissiyotlarini ifoda etishning yangi yo'llarini o'ylab topish uchun vaqt bo'lgandi. O'yinning ilk soniyalaridanoq bosim qilish boshlandi. Stadion suxandoni Manuel Vich boshlang'ich tarkibni o'qiyotganida Figo'ning familiyasidan keyin 10 soniya tanaffus qiladi. U bu orqali tribunadagi shovqinlarni eshittiradi. O'yin keskin kurashlar ostida o'tadi. Luisni Carlos Puyol tinmay ta'qib qiladi. Portugaliyalik futbolchining o'zi ham undan kam qo'pol o'ynamaydi. Vaziyatlardan birida esa Filip Kokuning oyoqlariga zarba beradi. O'yinning 7-daqiqasida yo'q hakam unga ogohlantirish beradi. Figo burchak zarbasini ijro etish uchun kelganda esa tribunadagilar unga qovrilgan cho'chqaning boshini uloqtirishadi. Hakam o'yinni to'xtatadi. Hozirda ushbu cho'chqa boshi Barselona klubi muzeyida saqlanmoqda. Bu futbol tarixida oltin to'p sohibiga qarata otilgan eng egzotik buyum. Ammo eng xavflisi emas. Boshdan tashqari Figoga boshqa turli predmetlarni ham uloqtirishgan. Tangalar, telefonlar, hojatxona qog'ozi o'ramlari, viski butilkasi va pichoq. Futbolchining baxtiga butilka ham pichoq ham unga tegmagan.
Figo xotirjamlikni saqlab qoladi va vaziyatni o'z foydasiga burib yuboradi. Yerda yotgan buyumlar orasida u Coca-Cola butilkasini ham ko'radi va o'zi elchisi bo'lgan brend mahsulotini qo'lga olib ichadi hamda xuddi reklamadagi kabi bosh barmog'ini ko'rsatadi. Real futbolchilari maydonda qolish xavfsiz emas deb hisoblashadi. Hakam Alfonso Perez Borul jamoani o'zi bilan olib chiqib ketadi. Carles Puyol esa Barcelona fanatlarini tinchlantirishga muvaffaq bo'ladi. 12 daqiqadan keyin o'yin davom ettiriladi. Transferning janjali shov-shuv futbol natijalarini ham o'z soyasida qoldirib ketdi. Transferdan 6 oy o'tib, Figo oltin to'pni qo'lga kiritdi. Chunki bahordagi Yevrokubiklarda u ajoyib o'yin ko'rsatgan, Chelsea maydonidagi 1-3 hisobdagi mag'lubiyatdan so'ng vaziyatni o'nglashda Figo'ning goli va 2 assisti katta rol o'ynagan. Barcelona yarim finalga chiqqanda, Yevropa chempionatida esa u 6 o'yinda 8 gol bilan bevosita ishtirok etdi va bu boradagi eng yaxshi ko'rsatkichni qayd etdi. Shu bilan birga Figo Realda ham juda tez ko'nikma hosil qildi va kuzda ham o'sha formasini saqlay oldi. Umuman ilk mavsumida Figo La Liga va Yevropa Chempionlar Ligasidagi o'yinlarda 27 marta sheriklarga golli uzatma amalga oshirgandi. Bu kosmos so'rovnomada u Zidane ortda qoldirdi va 35 yildan keyin oltin to'pni yutgan ilk portugaliyalik futbolchiga aylandi. Figo'ning keyingi faoliyati o'sha transfer qarori to'g'ri bo'lganini isbotlaydi. Figo Realda ham, Barselonada ham bir xil 5 mavsumdan o'yin o'tkazgan, o'yinlar soni ham yaqin 248 ga 245. Jamoaviy sovrinlar bo'yicha ham o'xshash 7 kubik. Ularning ichida 2 Ispaniya chempionligi, ammo u Realda Chempionlar Ligasidagi g'alabani ham o'z medallari safiga qo'shib qo'ydi. Individual tomondan esa Figo'ning ko'rsatkichlari yaxshilangan. Gollar soni bo'yicha Barselonada 45 ta, Realda 56 ta, assistlar 75 ga 46. Real foydasiga. Albatta Figo'ning Madridda o'xshashi yo'q loyihaning bir qismi bo'lganini unutmaslik kerak. Galactus tarkibida faqat yulduzlardan iborat bo'lganda ham, ularning har biri o'z egosini yengib, ajoyib jamoa bo'la olishini isbotlagandi. Bu